Assalomu alaykum bizni kutganlarga yoki tasodifan ko'rib qolganlarga. Sizlar bilan yana bola tilidan ko'rsatuv MTV'da va biz boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Odila. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Pivitsa. Pivitsa nima ish qiladi? Hamdagi repetitorlik qiladi, ashula aytadi. Kelsaniga chiqadi, keyin u ashulalarni qayerdan oladi? O'zi pridumovich keladi, keyin repetitorlik keladi har doim. Ismingiz nima? Adina Banu. Adina Banu, necha yoshda Adina Banu? 6. Adina Banu, mana sizga o'xshagan aqlli, dono, chiroyli qiz bo'lish uchun nima qilish kerak? Yuvinni yuvish kerak. Har doim yuzini yuvish kerak. Qo'lini yuvish kerak. Hamma joyini sovlab yuvish kerak. Bolalarga bir kunda qancha vaqt telefon o'ynasa bo'ladi? 3 vaqt. 3 vaqt, 3 soatmi yo 3 minutmi? 3 minut. 10 vaqt. 10 vaqt? 10 minutmi, 10 soatmi? 10 minut. Nega siz undan ko'p o'ynaysiz unda? Undan ko'p emas. Aldoqchilar nima qilish kerak? Kimni telefoni yaxshiroq? Oyimmi? Nega? Chunki uni o'ylarini ko'tlari ani mamlaqa, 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 mamlaqa desanchi. O'zi nima deb o'ylaysiz? Bolalarga qancha vaqt telefon o'ynash mumkin? 5 minut. 5 minut. Telefon o'ynash juda ham yaxshi ko'rar ekansiz, ha? Ma, o'z telefon o'ynamasin, to vashi ko'p o'ynaydi. Kim? Sinta mana ukam. Nimaga ko'p o'ynaydi? O'shancha zrenyasi uzun katta bo'lib ketibdi. Ko'r bo'ladi ko'zi. Unga ukol qilish kerak uzun ko'ziga. Qon chiqadi, spirt qo'yishadi, achitdi ko'zi. Sam ko'p telefon o'ynamaydi. Kompyuterga ko'p qaramaydi. Xo'p. Apasini ol. Bir kunda qancha vaqt telefon o'ynash mumkin? 1 soatmi? Nega 5 emas? Nega yondirdingiz? Ishonchini uchib qo'yay deb qo'yib yondirdim. Mohinur, siz ham telefon o'ynab turasizmi? Ha? Mohinur, qizg'anchiq. Вам удобнее на русском разговаривать или на узбекском? Ну, мне всегда удобно на русском. Потому что узбекский я всегда такой сложный. Но я узбекский, но я не успела весь узбекский выучить, поэтому я всегда по-русски говорю с студентами. А с узбекскими девочками я... они понятно говорят, понятно по-узбекски говорят, а я им тоже по-узбекски говорю. Adila, bugün judayam chiroyli ko'ylaklarni kiyib kelibsiz. Qayerdan oldingiz ko'ylak? Prokat oldim. O'zingizni o'yinchoqlaringizni olib kelibsiz, ha? Ismi nima buni? Так. Уна Камила. Камила. Куянчаңызнычы? Так, куян. Микки. Микки. Камила ва Микки. Камила нечи яш? Икелеле 6, мана 6. Кимми телефон яш? Ойыңызны телефонымы, дадаңызнымы? Ойыммы. Нимаге? Чынгы ойым дуслады еңгі телефон келді. Қанақы еңгі телефон келді? Арқасыды гүлі телефон келді. Алдыларыны, қорын арсаларыны өзгерті келді. Семіріп кетмәсілік үшін нема қылыш керек? Кәм оқат еш керек. Қанақы оқатларыны еш керек? Ханым, ма кичі кірі, ма шүрділі еш керек. Хоп, лаваш ішіде нема болады? Худ. Sosiskali, sirli bo'ladi, piyozli bo'ladi, pomidorli bo'ladi, choyli bo'ladi. Siz ham shamollab qolganmisiz? Yo'q, men shamollamaganman. Oyiman, bir o'zimni bakisinga cho'latib olgan. Nega? Qo'rqmadim. Rostana? Nima oldingiz magazindan keyin? Magazinga. Magazinda Moqilurga pishin oldim. Shahrizoda, semirib ketmaslik uchun nima qilish kerak? Qulupni yeyish kerak emas. Nega? Chunki qulupni yashab, prosta pichoq bilan yeyish kerak emas uni.
Agar siz ham farzandingizni ko'rsatuvimizda ishtirok etishni istasangiz, unda internet sahifalarimizda bizni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.